Mana o'rtoqlar. Xudo xolasa, g'olibimiz yashaydigan viloyatga, Samarqand viloyatiga biz yetib keldik. Mana ko'rib turibsizlar, orqada bir emas, ikkita ham emas, naq 4 ta treylerda to'la Damas. Hammasi 29 ta. Bilganingizdek, bitta o'zlari 29 ta Damas yutib oldilar. Xudo xolasa, shu mashinalarni tez orada topshiramiz. Qadrdonlar, bu mashinamizni Urgutga olib boramiz. Urgut katta bozorida ertaga 23-aprel kuni soat 11:00 da hammanglarni guvohligingizda topshiramiz. Qamon taklif qilamiz, to'g'rimi blogerlar? Kim mana shu Instagram yurgizadigan, ana SMMchi bo'ladimi, mobil guruh bo'ladimi, kontent maker bo'ladimi farqi yo'q. Chaqiramiz-da, to'g'rimi hammani? Omadchoni muxlisi bo'lgan, Omadchoni ko'rgan, qiziqqan kim bo'lsa, hamma kelsa o'sha Urgutni bozoriga katta shou qilib mana shu 29 ta avtomobil topshirish marosimi bo'ladi. Asosiysi, mana kim bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu mashinalarimizni ko'rib, videoga olib, Instagramga qo'yadigan bo'lsa, bizning profillar va mana shu pastiga asosiy profillarimizni отметка qilib qo'yinglar, kollaboratsiya qilamiz. Sog' bo'linglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Qolgan videolarni ham tez orada joylab boramiz. Bo'pti, ketdik, biz qaytib chiqib olamiz. Ketdik.